Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Qayerda kelgan mashina? Koson nima o'sha? Qancha so'rayapmiz narxda? 36. 36 kami bor. Bermagani, sotmagan narxi bo'ldimi bu narxda? Uydan meni chiqqan narx qancha? Telefon qilishga oson deyman-da. So'rab ketay, qolmar. Jazma xaridori yo'q. Matiz qatorida ham, Matiz so'ragan akalarimiz uchun 2012 yilda ishlab chiqarilgan metani bor. Marhamat, metanligidan so'raganlar uchun Matiz 40 milyon soruyoruz. Kimi bor? Vermeyeniz kanca bol dedi çıkan. 37-38'i vermediniz mi? LineBet, sport üçün tikiş dairəsində yaratılan ən yaxşı yangi onlayn bookmaker. Yuxarı stavkalar, öz vaxtında to'lovlar, saxovatli bonuslar va boshqa. Sizni LineBet'da kutmoqda. Futbol va hokeydan tortib, kibersport va qoidalarsiz jangga qadar. Siz o'zingizni haqiqiy sport mutaxassisi deb bilsangiz, buni LineBet'da isbotlang. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Qarshi mashina bozoridan 24 aprel 2022 yil sanasi bilan Matizlar qatoridan video roligimizni boshlaymiz. Videomiz yoqsa bitta like tugmasi bilan qo'llashni unutmanglar. Kim mehmon bo'lsa, bizni birinchi marta kuzatayotgan bo'lsa, obuna bo'linglar, qo'ng'iroqchani yoqinglar. Shunda biz chiqarib olayotgan yangi video roliklarni o'tkazmasdan ko'rasizlar. Bitta like bosish qiyin narsa emas, bosib qo'yinglar. Obuna ham esdan chiqmasin. Matiz qatoridan boshlaymiz. 2008 oxiri 2009 deyilmoqda. Mana bu Matiz. Bu birinchi Matiz bilan boshlaymiz. Yangi balonlar qo'yilgan. Ishlari o'z navoratlariga ega. Xo'p, sizlar holatlari rul almashgan. 158 000 km audio sistema ishlab turibdi. Marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Matiz so'ragan akalarimiz ishqibozlar uchun. Kraskani qanday deymiz, aka, kraskasini? Sepilgan detallar qanday? Almashgan bu joyi bormi? Tekshirib ko'rib bemalol ko'rishaveradi. Qayerda kelgan mashina? Koson nima o'sha? Qancha so'rayapmiz narxda? 36. 36 kami bor. Bermagani, sotmagan narxi bo'ldimi bu narxda? Uydan meni chiqqan narx qancha? Telefon qilishga oson deyman-da. So'rab ketay, qolmar. Jazma xaridori yo'q. Variant ketadimi aka? Yo'q. Naqdiga. Nomeringiz? 474-91. 91-474? 39-31. 39-31. Do'stlar, marhamat, ko'ringlar, savdo-sotiq qilib ko'raverasizlar, Matiz so'raganlar uchun. Matiz qatoridan, Matiz so'ragan akalarimiz uchun 2012 yilda ishlab chiqarilgan metani bor. Marhamat, metanligidan so'raganlar uchun Matiz. metan, luks, gidravlika konteyner turibdi. Marhamat, ko'ringlar. Motor qadovlar qanday aka? Yo'q, yemaydimi aka motorlarimiz? 186 000 km probeg. Chexol, polik, rezin hammasi bo'lgan. Salonda ish qolmagan. Mana metani turibdi tayyor mashinani. Olish kerak, haydash kerak, tamom. Kraska qanday deymiz kraskani? Kraska yo'q. Toza, tekshirib ko'rib bemalol. Qayerdagi mashina? Bo'lmasa Shahrisabz. Shahrisabzda mashinasi. Narxi? 40 million. 40 million so'rayapsiz. Kami bor? Bermaganingiz qancha bo'ldi dedi chiqqan? 37-38 bermadingizmi? Teparoq qo'ysa savdolasa ketadi. Variant ketadimi aka variantga? Variantga yo'q. Naqdiga. Nomeringiz? Telefon nayt? 90lik. 899. 889. 88. 88. 88. Navbatdagi yana bitta 2012 yilda ishlab chiqarilgan Matizni ko'ramiz. Bunda ham metan bor do'stlar. Metanligidan so'ragan akalarimiz uchun. Tayyor. Prostoy variant ekan bu. Metani bor lekin. Tayyor. Motor qada o'yla qanday aka bunda? Yo'q, yemaydi motorlar. Bo'ldi. Remonti bo'lgan. Prostoy salonda sizningga chexol, polik, rezin bar. Tayyor salon. 162 000 km tablo. Rahmat. Krasdan qanday deymiz aka? Krasdan, sof bo'yadi, namozga o'zog'i fitnos bo'ladi.
Nargi tomonda ikkita eshikka petno bor. Hamma detal o'zidan aytib o'tdami? Bemalol tekshirib. Obbojon tekshira olasiz. Shahar sabzi mashinasi? Narxi? Buni 40 deymiz, kelishib beramiz. 40 ham bor. Bu narxni ko'rib bermaganingiz. Uydanmi? Chiqqan narxi. Birinchi bo'lsa chiqsin. Birinchi haftani bu. Xullas, ko'rishsa ma'qul bo'lsa savdolashib, variant ketadimi? Naqdiga nomeringiz. Boyaki nomerim. Qaytarib yuboring-da o'shani bitta. 90lik 899 899 87 87. Do'stlar, obunachilar, marhamat. Matiz ishqi bozori, ko'ringlar, akamiz nomeri ekranda bo'ladi. Metani bor, tayyor ekan, olib haydash kerak, tamam. Obunachilar, yili balandroq Matiz so'raganlar uchun 2015. Xo'p, yoqilg'in, propan, propan gazi bor, MX ishqi bozori uchun. Xo'p. Gidravlika konteyner turibdi, propan gaz. Probegi qancha bo'ldi aka? 90. 90 ming. Motorlar ochsiz, tekshirib ko'rib beramiz. Marhamat. Matiz ikkita oldi o'ynas knopkada. Dinlar adni o'tiribdi. 99 ming kilometr probeg. Yaxshi turibdi salon qismi. Qandaysizlar? Qashqadaryodan salom. Propan gaz bor, tayyor mashina tekshirib. Kraska toza aka bunda. Tekshirib ko'rib. Qayerda hozir mashina? Qarshida. Qarshi shahrida mashina. Qancha so'rayapsiz aka narxini? 55 ming. 55 kami bor. U bu narxni ko'rib aka bermagan, chiqqan narxi bo'lsa aytaver. Shunga qarab telefon qilishadi-da. 50 dan balandiga. 50 dan balandiga ketadi. Variant chiqadi narxigami? Yo'q, narxi. Narxiga dokumentlari joyida. Nomeringiz? 99. 99lik 578. 578. 25-28. Bozoringiz bo'lsin, sachimi, sog'ing. Marhamat do'stlar. Yili balandroqdan so'raganlar uchun nomerini oldik, savdosini qilib ko'ringlar. Navbatdagi Matiz 2012 yili. Xo'p, bu benzin adashmasam, benzinligidan so'raganlar uchun. Xo'p, 3 porshun gidravlika, 5 konteyner faqatgina. Bo'ldi, mashina yoqilg'isi benzinda. Ko'ringlar, marhamat, Matiz so'raganlar, qiziqqanlar uchun. Qancha bo'ldi aka, probeg? O'tiring, o'tiring. 51680 bor. 51 ming. 51 ming. Bo'ldi, 51 ming kilometr. Benzin degan yoqilg'isi mashinani. Ha, benzin. Qayerdagi mashina o'zi aka? Men Katga turaman. Qarshi, o'zi shaharda mashinasi. Bo'ldi. Kraskani qanday deymiz endi buni? Kraska yo'qda, petnoni o'zbekchaya bor, i boshqa yo'q, kraska toza mashina. Bo'ldi, bitta petnosi bor, toza. Tekshirib bemalol ko'rib, suyagi butun. Ko'rursan, hayda qur, motor xadoy qilingan, to'rtta yaxshi mashinaning balondan qo'yilgan. Tayyor. Tayyor. Hozir odam shuni 5.5 ta benzin yeydi. Nima ekonomiyasi bular? Buni 45 ta ham kami bor. Ko'raysiz. 45 million so'm kami bor. Qanchaga bermadiz aka buni endi? Endi buni chiqqan narxi maksimal. Mana hozir bittasi kelyapti, 45 million beraman deydi. Vikupga uni tushunmasam. Variantda bo'lib berishga. Bilmadim, ular qanday ishonch bor? Nomeringiz bering ha. Nomer o'g'limni kimdan gaplashaveringlar, o'zi men. O'sha nomer chiqqan. Nomerni berib qo'ysang. 444. Nechilik? 90 lik. 90 lik 444. 73-74 Shangboz aka, bo'ldi. Bozoringiz bo'lsin, charchamang. Marhamat, naqdiga sotilayotgan bu variant ketmaydi. Naqdiga, marhamat. Do'stlar, marhamat, navbatdagi Tico avtomobilini birgalikda ko'ramiz. 98 bunda ham yil, 1998. Mashina benzinda, Atlant akkumulyatorlari bor, tayyor. Marhamat. Ko'rishlaringiz mumkin. Tico ishqibozlari so'raganlar uchun. Ha. 255 ming kilometr tavlo ko'rsatmoqda. Marhamat.
Borçlarız mümkün. Tiko ne miş kıbozları sonra yan akalarımız dölelim kop koruyorlar dostlar. Tiko. YouTube'dan mısın? YouTube'a. Kaç soru yaptı ki narh bunge? 32 yalnız. 32 mi bu? Kaç tane kuru verilmeyen narh? 27 yarım, 27 kısım. 27, 27 yarım kuru verilmeyen. Kırdık mı hoşuna? Şakırdık. Şakırdık, şakırdık mı hoşuna? Bunda kraskan ne dediğimiz şimdi? Asuzit kılın. Polni asuzit bu gen. Detallar? Uzda. Boldu. Detal kuruyken polni asuzit. Boldu. Tağlat çıkılıyor mu? Salon yem zor. Haydi şükür et tamam mı? Kadovay, hammazı nul. Bol. Variant kit adam nakti yem mi? Nakti. Nakti kes, roş mu kes otlar? Numarız verin yani. 93. 93'lik. 935. 935. 72, 72. 72, 72. Bozoruz biliyorsun çarçamayı. Koruylar dostlar, merhamet. Sağ olsun kılıp. Kemazın numarı ekranda boladı. Tiko qatoridan 1998 mana bu oq savdo bo'lyapti biz mana buni ko'ramiz 98 yashil rangdagi Tiko. Yaxshi balonlar. Benzin yoqilg'i. 98 yili. Motor hadovlar yaxshimi aka? Ha, yaxshi. Xarajatlar? Xarajatlar yo'q. Oldi granata. Oldi granata o'zgina ishi bor, bo'ldi. Kraskani qanday deymiz endi? Kraskasi yarim bo'lganda. 50% kraska deymiz. Detallar qanday? Almashgan joylar bor. Almashgan joylar. Suyagini butun deymiz. Kirdik mashinaga. Kasbiniga. Kasb rayonining mashinasi. Qanchaga sotmadingiz aka buni? Uydanmi, bozordanmi? Bermagan. 19 savdo bo'ldi. 19 ga bermadingiz. Bara varlığa gitip kaladım yani. Gitar. Variant, ajdani ya. Nakhtke. Nömeriz bir kuyen ege? 90'lı. 90'lı? 288. 288? 88-34. 88-34. Bozoruz bilsin, çerçemek, sağ olayım. Merhamet dostlar. Koruyluk, sağ olsun kılıp. Reali haydor gerek tamam. Nabette ki, yana bitti. 1999 yılda işlep çıkardık. Tik avtomobildi. Merhamet. Bu yakışı balonlar. Benzin yoqilg'isi, akkumulyatorlar yaxshi. Motor hadovlar qanday aka mashina? Hammasi joyida. 21 deyapmiz. 22. 99. Harcadı o zaman hoşuna da. Yok, çikol, polik hem. Hamas bu kadar. İçeride salonlar da yakıştı. Salonlar, içeride, çikol, apşuka, hem de nasıl. Kraske kırlar da yakın. Kraske yok, yok, bu hem de. Tomolları ne yakıştı? Kırdı ki hoşuna? Kosonluk. Kosonluk. Bermeden nakız buldum. Ucuz tomundan buldu. 18'e verdim. 18'e satın mı? Koşup sağ da olasak iter. Değil mi? Koşup sağ da olasak iter. Variant loji var mı? Yok. Dekon bir göze gireyim hoşuna bizde ya. Pırzar oluyen dekon ya. Bo'ladi. Nomeringiz berib qo'ying-ha. 91lik. 91lik. 227. 227. 9950. 9950. Bozoringiz bo'lsa charchamang. Sog' bo'lasiz. Qiziqqanlar bo'lsa ko'rib telefon qilishaveradi. YouTube ekan. Sardorbek o'zi qidirganlar, YouTube'dan chiqadi. Ko'ringlar, marhamat, Tiko ishqibozlari. Akamiz nomer ekranda.